Xorazmcha reyderlik takrorlandi. Urganch tumanida dehqonning ag'allasi tortib olingan. Bu haqda kun.uz manbasi xabar bermoqda. Ijaraga yer olib g'alla yetishtirgan Islombek Rajabov hosilni o'rib olishga kirishganda ichki ishlar boshqarmasi xodimlari kelib, kombaynni to'xtatgan. Dehqon ikki subyekt o'rtasida tuzilgan shartnomaga asosan yetishtirgan bug'doyini mahalliy klasterga topshirishga majburlangan. Xorazm viloyatining Urganch tumanida dehqonning ijaraga yer olib yetishtirgan g'alla hosili tortib olindi. Kun.uz'ga murojaat qilgan dehqon Islombek Rajabov ikki subyekt o'rtasida tuzilgan shartnomaga asosan yetishtirilgan bug'doyni ichki ishlar boshqarmasi vositasida mahalliy klasterga topshirishga majburlanayotganini bildirdi. Dehqonning aytishicha, u Kiva Group mas'uliyati cheklangan jamiyatdan ijaraga olgan qariyb 13 gektar yer maydonida bug'doy yetishtirgan. Albatta, bu ishni ikki tomonlama shartnoma asosida amalga oshirgan. Hosilni o'rib olish paytida esa ichki ishlar boshqarmasi xodimlari kelib, kombaynni ishni to'xtatgan va allaqanday shartnoma talab qilgan. Kun.uz holat yuzasidan izoh olish maqsadida Xorazm viloyati hokimligiga murojaat qilgan. Hokimlik matbuot kotibi bu kabi holatlar viloyat o'tmishida qolganini aytdi. Ammo o'tmishda qolgani aytilayotgan holatlar bugun ham davom etmoqda. Islombek Rajabov tahririyatga taqdim qilgan video lavhalarda ham ichki ishlar bo'limi xodimlari uning faoliyatiga to'sqinlik qilganini ko'rish mumkin. Bundan 3 yil oldin ham ichki ishlar bo'limi xodimlari hokim topshirig'iga ko'ra Islombek Rajabovning hosilini ortib olishga uringandi. O'shanda Rajabov Kima Sesame qo'shma korxonasidan 55 gektar yer oladi, bug'doy yetishtiradi va natija o'laroq 30 tonna donni uyiga to'kadi. 2021 yil 19 iyun kuni uning uyiga ichki ishlar bo'limi xodimlari bostirib kiradi va bug'doyni qaroqchilarcha tortib olmoqchi bo'ladi. Xonadon ahli esa bunga qarshilik ko'rsatadi. Urtopalon videosi butun mamlakatga tarqab ketgach, dehqonga bug'doyi qaytarib berilgan, ammo ichki ishlar bo'limi xodimlariga hech qanday qonuniy chora ko'rilmagan. Afsuski, ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan fermer va dehqonlar faoliyatiga aralashuv faqatgina Xorazm viloyatida kuzatilayotgani yo'q. Oldinroq Qashqadaryo viloyatida ham fermerning faoliyatiga to'sqinlik qilindi. Shu o'rinda savol tug'iladiki, ichki ishlar bo'limining bu kabi harakatlariga nima omil bo'ladi? Axir qanday harakat biron bir stimul oqibatida yuz beradi? Bu vaziyatda ularni harakatga keltiruvchi qonunni topishga safarbar etuvchi kuch nima? Fermer xo'jaligi to'g'risidagi qonun 22-modda. Fermer xo'jaligining xo'jalik faoliyatiga davlat organlari hamda boshqa organlar va tashkilotlar, shuningdek ularning mansabdor shaxslari aralashuviga yo'l qo'yilmaydi. Demak, qonunimizda shunday modda bor ekanki, ammo nima uchun bunday holatlar yuz bermoqda? Prezidentimizning qonunlariga kim qarshi chiqmoqda? Nahotki bu holat davom etaversa.